команды, которая выступает в Pro-лиге, Андижан СГС, так называется команда. Значит, она тоже здесь проводит свои игры. Вот как-то так. Гимн-суперлиги Узбекистана Фирдаус Нурсафаров своими руками крепко вцепился в футбольный мяч технического спонсора. Может, руководители области Ферганской, либо... Buxoro va Dinamodagi faoliyat bilan ham ko'pchilikka tanish. O'yinga start berildi. Bahsni mezbon jamoa a'zolari boshlab berdi. Men esa endi bilan birga baribir tarkibni kuchaytirish lozim. Bu jarayonlarni yuqori darajada Buxoro amalga oshirdi. Buni Buxoroga taklif etildi. Bugun tank zonasida ishtirok etadi va tank zonasida o'ynaydigan futbolchilar mana shunday jangovar ruhda o'ynaydi. Mashhur Matovga mana shunday yo'l tanladi. Oldingi jamoalarda ham markaziy himoyachilarni xorijdan taklif etardi. Bu mavsumda Turonda ham yangi markaziy himoyachilar ketdi. Buxoro hujumga o'tyapti. Qanotdan o'ng taraf ishga tushdi. Sayzulla Jumanqo'ziyev to'pni o'zi bilan olib keldi va hozir penalti ishlashga urinish uchun ogohlantirilyapti Jumanqo'ziyev. Biz esa takrorlar ham qolamiz. Vaziyatga yaqin edi. Yaxshi abzor tanlagan hakam. Azim Ahmedov yuqoridan oldinga to'pni yetkazdi. Yaxshi o'ylangandi. Hammasi tezlik yetmadi Shohnazar tar. Standartlar paytida albatta Humoyun Mirzo. Hozir Humoyun Mirzo Yeminov ham ortga qaytyapti. Xudoga yordam berishdi. Bu Ahmedov ham hatto ortga qaytdi. Mana uramiz. Zarba berish imkonini topdi. Turon vakili Dushan Suilkovich, lekin noaniq ketdi. Masofa yaqin edi, uni raqib erkinroq turib zarba berishiga qo'ymadi. Natijada to'p yo'nalishi ancha noaniq. Ko'rinish hosil qildi. Darvozabon to'pni kiritib berdi. Keling do'stlar, hozir zaxira o'yinchilari bilan tanishib olamiz. Ko'pchilik Turonda hujumda Humoyun Murtazoyevning yo'qligiga e'tibor berayotgandir. U zaxirada. Men boshida Kasyan tushmadi Buxoroda deb aytib o'tdim. Ashurmatovni ham bi rejasi bor edi. Hamkasb singari hozir esa Emenov kirib bordi. Aldadi, yaxshi imkoniyat hosil qildi. Gol urdi. Humoyun Mirzo Emenov hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi. Jarima maydonchasi ichida raqib o'yinchilarini aldadi. Mana sizga dribling, o'ziga xos yurish va chiroyli gol. Va Humoyun Mirzo Eminov juda ahil oila Buxoro va mana shu jamoa tarkibida gol kiritdi. Ishlarga e'tibor bering. Xursandchilik va ba'zi muxlislar juda katta hayajon bilan bu golni qarshi oldi. Uzatma Azimovdan zo'r bo'ldi va mana bunday xatti-harakatlar bilan himoyachilarni bitta harakat bilan mana qarang, ikki nafar o'yinchidan o'tib ketyapti. O'ziga sharoit yaratib, to'g'rilab olib to'pni yaqin burchakka yo'llayapti. Humoyun Mirzo Eminov, Paxtakor klubi tarbiyalanuvchisi, hozir Buxoroni hisobda shu tarzda oldinga olib chiqyapti. Chechinadze ham tashlandi, ulgurmadi, bitta oldinga chiqib oldi. Turon endi vaziyatni o'nglashga harakat qilishi zarur. Lardan biri Ro'ziyev u qoldi, oshirildi to'p. Jasur Azimovga berildi 7-chi raqam. Hozir esa Turon hisobni tenglashtirishi mumkin. Buxoro esa taym so'ngida Davs Nursafarov shtik chalib jamoalarni tanaffus raqamda Milan Bojovic bahsini davom ettiradi. Legioner futbolchi. İkinci taym boshlandi. Firdavs Norsafar bosh hakam. Qanotlarda Elnur Doniyorov va
Shohnur Yo'ldoshev bilan ishlamoqda. Akmal Rahimov o'yin zaxira hakami. Uchak zarbasi Quvondiq Ruziyev to'pni yetkazib berdi. Kurash davom etdi. Va hisob tenglashdi. Qadrli do'stlar, ikkinchi taym boshida hisob tenglashdi. Andrey Chichinadze gol urdi. Gruziyalik legioner futbolchi O'zbekiston chempion Buxoro yana oldinga chiqib olish haqida bosh qotiradi. Bundan biz yutamiz. Ana Chichinadze hisobiga gol yozildi. Oldinga to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Yaxshi vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba Turon berildi. Turon qarshi hujumga o'tib ketishga harakat qilib ko'rdi. Juman Qo'ziyevga sarı kartochka ko'rsatildi. Ahmedov sardor sifatida tortishyapti. Qizil kartochka Juman Qo'ziyevga. Avvaliga bilmadi to'pni pas kuchliroq yo'naltirib yubordi unga. Endi esa Turon oldinga qarab borishi mumkin. Xurshidbek Muxtorov yaxshi harakat qildi, to'pni sherigiga yetkazib berdi. Ana endi Dushan katta tezlik namoyish etdi to'pni. Mana qarang, 200 o'tib ketdi. Maydonni yarimi tez bosib o'tildi. Darvozabondan uzatma ketdi, Buxoro hujumga o'tyapti. Iminov oldinga, Ahmedov darvozaga to'pni tepdi, darvozabon qaytardi. 52-ci daqiqada Fayzulla Jumanqo'ziyev ikkinchi kartochka olib, qizil kartochka bilan maydonni tark etgandi va hozir do'stlar, gol, Buxoro gol urdi. Butunlay kutilmagan holat yuzaga keldi. Hamma uchun butunlay kutilmagan vaziyat yuzaga keldi. Murtazoyev esa uni o'rnidan turish uchun so'rayapti. Iltimos turing o'rningizdan deb. Temur Ismoilov Kasyanga to'pni yetkazdi. Aleksandr Kasyan maydonda to'pni saqlab qolishga intildi. Yiqildi, qoida buzilmadi. Turon yana hujumga boradi. Zo'r o'yin oxirida kurash o'tkazildi. Pro ligani qizdirganlar Superligada birinchi turda yo'q uchrashyapti va Turonda so'nggi imkoniyat. To'p yetkazib berildi. Ahmedov noaniq zarba. Bo'ldi menimcha. Buxoro futbolchilari hakamga vaqtni eslatyapti. Va Firdavs Norsafarov final hushtagini chaldi. Gaypan shaharchasida o'tgan Turon Buxoro o'yinida Ko'hna shahar jamoasi qiyin g'alabani qo'lga kiritdi.